Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Chorvador aka, uka, do'st birodarlar, Bek blogerning ashaddiy obunachilari, ona bolasi girishqovozlari. Mana bugun biz, Xudo xolasa, fondan tanigan bo'lsangiz kerak, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shayand qishlog'ida Hafiz aka arzonchini xonadoniga yetib kelganmiz. Erta mana 3 bosh ona bolasi sigirlari sizlar uchun aka. Bitta like bosib qo'yib videoni oxirigacha ko'raverasizlar. Bugungi sanamiz 15-iyul 2026-yil, haftaning chorshanba kuni turibmiz. Avvalo hammani kuni xayrli bo'lsin. Ha, ko'raverasizlar, Xudo xolasa, bolasi buqa, bolasi xunajin, har biridan bor akalar. Bo'lmasam boshlayveramiz. Hafiz aka, charchamang. Tuzumsiz. Tuzumsan aka? Yaxshimisan? Assalomu alaykum, подписчик lar. Yaxshimisizlar? Maza yaxshimi? Safardagilar, shaydagilar, hojona, hoji otalar. Sizlar uchun mehnatda biz. 3 ta molni olib kelib qo'ydingiz. Shamolni mana Xudo xolasa qo'ldan kelganicha chiqaryapmiz. Alloh o'zi barakasini bersin. Duoda bo'linglar, otalar. Oladiganga ola, qoradiganga qora. Bolasini ovasi mana uni. Buni bolasini ovozi Ketdi, bular. Uchinchi bola. Uchinchi bola. Kurakchidan ko'rsatib ketaveramiz akalar. 8 tagina ekan. 8 kurak. Yaxshi, tishlari oppoqqina. Ertalab yuvdik-da. Har kuni ertalab yuvasin bo'ladi shuni. Bolasi ham zo'r ekan akalar. Mana mol yurishtirish holatlari. Endi ola pakki qidirganlarga mana o'sha siz ola pakki qidirganimiz aka. Xudo xolasa holatini ko'ryapsiz. Chiroylikkina mol. Bitta cho'miltirish kam ekan deyapsiz aka. Ha, qarang, sonlarni kirligini. Bitta cho'miltirib qo'ysangiz molimiz cheki-cheki bo'ladi-da. Borgan, borgan joyida. Cho'miltirgansa 1 million qo'shilarmidi? O'sha bir million ozroq sotavering aka. Ha, bo'pti, 1 million ozroq sotaveramiz. Cho. Nechtasiga berasiz endi buni? Buni ertakechini abror buni 4 litrdan 8 litr sovadi. Ha. Men 6 litrga beraman. To'rttadan 8 ta mahaliga suti bor, 6 litrga beraveradilar. Endi o'g'ri bolasi, mana bolani ham. Tortinchi bolani, Bolani ham. bola ham oqkallagi lekin. Gibrid vachcha. Akalar mana ko'raverasizlar. Bola bu enasiga o'xshagan bo'yni ucha novvos bo'lar ekan bu ham. Bolasi 2 oylik bo'ldi buni. 2 oylik bo'lsa-chi. Hay jonivor, gap yo'q. Bunga litr bunday narsa qilingan yo'q. Ertalabki sog'im, soat millarni ham mana isbot qilib ko'rsatib qo'yamiz. Xudo xolasa, dimlarni bitmagan aka, ko'ryapsizmi? Живой. 6:23 bo'ldi soat. Shov-shuvlari yo'q ekan, yaxshi. Yo'q, Xotirjam. Cho'q qo'yib beraman. Xotirjam soq qisaverar ekanda. Qani, bosing chiqqani bitta. Mahoratingizni ko'raylik sizlar. Hozir hammasi mahoratini ko'rasiz. Mahoratingizni. Bismillahirrohmanirrohim. Tarsak tepallar. Ha, bitkazib kimda? Tepasidan. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi. 6 sakkiz beraman deyapti. Mana holatda bag'rini ham. Erta kech abror xotirjam 6 litr sut ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Shuni ko'ryapsanmi buni? Ham yog'li ekan. Rang ko'ryapsan. Bo'ldi. Nechi pul? Bo'yini o'lchaylik. O'tgan safar bittasini bo'yini o'lchamay ketdi. Hashti mayli bo'yi taxminan aytib qo'yamiz. So'rash so'raldi-da, bo'yini o'lchamabdi. Esdan chiqib qolibdi, 1.21 bo'ldi. 1.20 plyus chiqadida mana shu ham hozir. 1.25 ga yaqin chiqadida. Ama Qani? yeb ichishi borib, sassiz ko'pagacha garantiya ekan. Любой yer ekan. Buni uylantiramiz dedi-yu. Qanday ekan? 1.24, 1.23 shunaqa akalar, 1.20 plyusda. Uchovini ham o'lchab ketavering bir yo'la. Mana uchovini ham o'lchab qo'yamiz akalar. Ikkinchi mol 1.20 chiqadi bu точно. 1.22, 1.21, 1.20. Shved bu. Shved ekanmish. Qani? Bu 1.17 ekan. Tamom. Nechi bo'ladi mana u? Olib Buni- pakki. Ha. Yengil aytaymi, abror? Ha. Bir maza qilsin подписчик lar. Ha. 29 million kami bu. Yo'q, 29 berilmaymiz. 28 berilamiz. Yo'q, abror. Ketdi 28 ga. 29 million. Yo'q, 30 million- 28 ga ketdi. 30 Menga million qizig'i degani- yo'q, 28 ga 30 ketdi. million degani bo'lmadi abror. 29 million so'm. 5 qo'l tiqib bersangiz ham teshib ketadi Hop, aka. 28,5 million. Yo, 28 ga Yo'q, beraman. 28,5 Yo, million. 28 million 300 Hop. qo'yamiz Hop, bo'ldi. bo'ldi, Bo'pti, 28 million aka. 300 ming. 28 million 300 ga aloqaga chiqaverasiz, kami ko'zda xayri hammasi bor. Ikkinchisi bolasi Bola xunojin. endi bola Tachkasidan deganlarga. bola ko'paysinlar o'tib ketaveramiz akalar. Birinchi sovib bo'lib ko'rsatib beringda, keyin yetalab ko'rsatib berasiz. Qani? Ikki dona ekan. Ikki donachi. Bo'ldi. Bola xunachi akalar. Endi xunachi, bu xunachi xon tabag'i ham. Endi живой sog'amiz hozir sizlarga. Qani bolacha? Bola ham kachirga o'xshab turibdi turishidan. Yo'q, kuchingiz ham yetmayapti. Qara bolani. Tuyoq nima deyapti aka? Istagan tuyoq. Gibrid vetchi ekan bu ham. Aka, ko'ryapsizmi o'rtani? O'ta chiroyli. Bitta birinchi tug'ishmi shunda? Birinchi tug'ish. Ikki rangli molimiz birinchi tug'ishiga akalar. Yaxshi. Nechta sutga? Ha, bular erta kech 6 litrga olaversin. Erta kech. Yaxshi qarasa, xotirjam 6 litr beraveradi. Ha, yaxshi qarasa undan ham ko'pi. Men to'yayotganimda, berayotganimda garantiya beradiganini aytaman. Bolasi ham kindikli ekan. Bolasi ham bo'ladigan narsa-da. Yaxshi. Suti yog'ligidan shunaqa bo'ladi-da bu. Bo'ldi, qani. Bir mahal sut kerak bo'lganda bolasiga beraman degan odamga, mana qara. Sarpancha bolani bo'libdi. Yigitlar ketib qolavergansiz. Mana bola aka. Bolani kachirdi. Alohida. Shu novvas bo'lib qolmagan ekan shu. O'zi kindigi bor ekan shu. Xudoni bergani. Novvas bo'lib qolgandagi tixa o'ta chiroyli bo'lardi. Bo'ldi. Baylab qo'yaman tezak. Bir qator sizlarga endi sog'ib ko'rsatib beramiz akalar. Boshini chiqaring. Kel. Mana buni boshlig'i. Yelinda qarang. Mana yelinda qarang yumshoqligini. Qo'l tiysa bo'ldi, tushib ketadi. Qara. Yaxshi. Yelinda Bag'i tug'ila yelin ishlayapti akalar. Chiqishlarni ko'ryapsizlar. Necha-nechasini olib ko'rsatmaydi. Mana bu живой ko'rsatib beramiz. Nechta suti bor dedingiz? Buni 6 litr, bular. 6 litrga ketaveradi bu ham. Bo'ldi. Bo'ladi. Nechi pul? Bunimi? Ha. Tortadigan qilib aytaymi, tortishmaydigan qilib aytaymi? Aytaveringchi, keyin aytaman. Ag'ini. 26 million 500 ming so'm. 26 million 500. Yerini qarang. 25 beramiz. Yo'q, Abror. 25 yarim. Yo'q. 26 ga bo'lmaydi bu. 25 million 800 ming. Hop, bo'pti. Ketdi akalar. Mana buni 25 qara. million 800 mingga. Mana Живой hammasi. dimlanmagan bir mahalga idishda turibdi bu. Bir mahalga desh. Bir mahalga mana Bitta taraf sog'am. Sog'ilgan bu. Bo'ldi. Akalar hech qaysi dimlanib yetilmagan, xudolasa mana halol savdo bo'lyapti bor. Qani? Mana molni holati o'ta ham chiroyli. Bo'ldi, gap so'z yo'q. 25.8 ga kami bo'ladi akalar. Shu haqqa ham tushmagan shekilli-yu, o'zi shu haqqa kichkina ekan, yana nuqta topmay, orqa taraf qilgan hozir qarang. Og'riyapti shu shu haqqa ham. Kallani pastga qo'yyapti. Ketdigini. Uchinchi molimiz shved, shved demoqdan uryapti. Endi shved toza emas, ish qilibdi. Sal qoni o'tib qolgan ekan shvedni. Bolasi xunajin ekan. Bolasi lekin bolani yaxshi beribdi. Bolasi xunajin. Qani ko'ryapsiz ikki dona akalar. Mana bola, mana ina. Yemdiring chiqani bir qator. Hozir tanish mol, mana shu mol. Ko'zimga isib uryapti. Kimgadir bo'g'ozig'i sotganmikin mana? Bilmayman, o'zim qo'limdan. Ko'zimga isib ko'rinyapti mana shu mol. Bolasi 15 kun bo'ldi Abror. Yerinda ham zo'r sotdi mol. 15 kunlik bo'ldi. Buni 7 litr sutga beraman, Abror. 7 litr sutga berasiz. Mana aka, holatlari ko'ryapsiz, yerinlari ham yaxshi. Birinchi tug'ishga manchalikda bo'lsa aka. Yana nima kerak sizga? Ertaki 7 litr sut. Bormi o'sha? Voy. Yo'q narsani senga Alloh gapiraman. Akalar yo'q bo'lsa molni qaytaraveradi. Erta kechki 7 litr. Avvalo oxirgi bog'lig'i 4 ta somonasi bilan ish bitmaydi, 7 ta sutni bermaydi 4 ta somon bilan. Katta-katta yedirasiz, balki undan ko'p beradi. Shunaqa gaplar. Qara. Sho'k-sho'lari yo'q ekan mana. Hech qaysini tushuvi yo'q. Endi bo'lsa shunchalik-da ekan. Hech qaysini tushuvi yo'q. Qara. Bu yaxshi-da. Ag'ini ham. Agar to'liq videosini sovulganini tashlab beringlar deydigan odamga tashlab berilaveradi buni. Ikkalasini ham. Bo'ldi. Uncha yemayapti, yemi? Bor necha pul qo'yadilar? Buni Ha. 26 million kami bor. 25. Yo'q, ekan. Hop, 25 dan 25 yarim. oshiq, oshiq yo'q, qiynalib qolamiz. 25 ga bersangiz bering. Albatta. Ketdi. Akalar, 25 millionga kami do'sti bor. Birinchi tuvish narsa, endi qimmat qimmat deyishi yo'q aka. Birinchi tuvish narsa. Keyin yuvoshligi, xulq-atvari, solgan yelini aka. Ancha narsasi plyusda bu molni. Shunaqa. Endi kecha bozor ko'rdingiz, mana sotilganlar qo'ydik akalar, bundan oldingi videoda turibdi. Endi xotirjam hisob kitobingizni olib, mana mol sotilaverasizlar. Oq yelin. Oq yelin, molni o'zi. Qayma. Qora adolasa yelin oq ekan. Kerak kelaverasizlar. Bo'lmasam shu yerda videolarga yakun, hammasini narxini qo'ldan kelgancha yoritdik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bolasi ham yaxshi ekan. Mana bola. Illatmasda bola ham. Bir Bolani pachka qara. ekan aka. Kelaverasizlar.